ku'p ildiz ostida minus besh yuz o'n demak biz birinchi bo'lib mana bu ko'p ildiz ostidagi besh yuz o'n ikki nimaligini bilib olishimiz kerak demak ko'p ildiz ostida minus besh yuz o'n ikki degani bu sizda qandaydir bir son bor degani va agar siz mana shu sonni o'ziga o'zini uch marotaba ko'paytiradigan bo'lsangiz bizda misolning javobi besh yuz o'n ikki chiqar ekan va ko'rib turgan bo'lsangiz biz mana shu sonni x de belgilab oldik va agar biz buni boshqacha qilib yozib oladigan bo'lsak mana shu sonni ya'ni x ni o'ziga o'zini 3 marotaba ko'paytiramiz degani biz uni 3 darajaga oshiramiz degani ya'ni x ning 3 darajasi yoki x ning kubi bizda mana shu misolning javobi besh yuz o'n ikki bo'lar ekan minus besh yuz o'n ikki va qachonki sizga mana shunday misollar berilsa siz ularni tub ko'paytuvchilarga ajrating shunda ishlashingiz yanada osonroq bo'ladi keling endi birgalikda ishlab olamiz demak biz birinchi bo'lib mana buni sal boshqacha ko'rinishda yozib olamiz demak ko'p ildiz ostida minus bir ko'paytirilgan besh 512 o'n ikki besh yuz o'n ikki misolni bunday shaklda yozib olishim qiymatini o'zgartirmaydi va yodingizda bo'lsa daraja xossasiga ko'ra men mana shu misolni ku'p ildiz ostida minus bir ko'paytirilgan ko'p ildiz ostida 512 tarzida yozib olishim mumkin edi va mana bu qismiga e'tiboringizni qaratadigan bo'lsangiz ko'p ildiz ostida minus bir qaysi sonni o'ziga o'zini uch marotaba ko'paytirsangiz misolning javobi minus bir chiqadi va albatta bu bizda minus bir soni chunki keling mana bu yerda ishlab ko'ramiz demak minus bir ko'paytirilgan minus bir va ko'paytirilgan yana bitta minus bir demak minus birni minus birga ko'paytirsangiz bir bo'ladi va birni minus birga ko'paytirsangiz misolning javobi yana minus bir bo'ladi demak minus birning kubi bizda minus birga teng bo'lar ekan demak kub ostidan ham bizda minus bir javobi chiqdi endi mana bu 512 yuz qismiga qaraymiz va keling endi 512 ni tub ko'paytuvchilarga ajratish orqali ishlab olamiz demak -1 ko'paytirilgan ko'p ildiz ostida 512 Ki, va mana shu besh yuz o'n ikkini tub ko'paytuvchilarga ajratib olamiz demak bizda de besh yuz o'n ikki soni ikkiga bo'linadi besh yuz o'n ikkini ikkiga bo'lsangiz ikki yuz ellik olti chiqadi endi ikki yuz ellik oltini ham tub ko'paytuvchilarga ajratishimiz kerak ikki yuz ellik oltini ikkiga bo'lsangiz misolning javobi bir yuz yigirma sakkiz chiqadi sal pastroqqa tushib olamiz demak bir yuz yigirma sakkizni ham ikkiga bo'ladigan bo'lsangiz misolning javobi oltmish to'rt bo'ladi oltmish to'rt ham bizda ikkiga bo'linadi oltmish to'rtni ikkiga bo'ladigan bo'lsangiz misolning javobi o'ttiz ikki bo'ladi o'ttiz ikkini ham ikkiga bo'ladigan bo'lsangiz bizda ko'p ikkilar bo'lib ketdi o'ttiz ikkini ikkiga bo'ladigan bo'lsangiz o'n olti bo'ladi yana biroz pastroqqa tushib olaman demak o'n oltini ham ikkiga bo'ladigan bo'lsangiz sakkiz bo'ladi sakkizni ham ikkiga -ge bo'ladigan bo'lsangiz to'rt bo'ladi va to'rtni ikkiga bo'lsangiz ikki chiqadi va ko'rib turgan bo'lsangiz bizda juda ham ko'p ikkilar bor demak siz agar bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz to'qqizta ikkini bir biriga ko'paytirib chiqsangiz misolning javobi besh yuz o'n ikki bo'lar ekan keling endi mana shu ikkilarni guruhlab chiqamiz ana shunda sizga yanada yaxshiroq ko'rinadi ya'ni mana orkali, demak, bolse, biz mana shu guruhlash orqali qaysi sonni 3 marotaba ko'paytirsak 512 chiqishini topib olamiz demak 9 ta bizda 2 bor bo'ladigan bo'lsa biz 3 3 ta ta 2 ni guruhlaydigan bo'lsak mana bizda 1 guruh mana bizda ikkinchi guruh va mana bizda uchinchi guruh demak 2 ni 2 ga ko'paytirsangiz 4, 4 ni 2 ga ko'paytirsangiz 8 bo'ladi bu yerda ham 8 hamda bu yerda ham 8 chiqadi agar siz 8 sonini o'ziga o'zini 3 marotaba ko'paytirib yuboradigan bo'lsangiz misolning javobi 512 chiqar ekan demak yozib olamiz 512. va endi yuqoriroqqa chiqamiz demak mana minus bir ko'paytirilgan mana bu 512 ni biz endi 8 ko'paytirilgan 8 ko'paytirilgan 8 shaklida yozib olsak bo'ladi ko'paytirilgan 8 ko'paytirilgan 8 va mana bu bizda 8 ning kubiga teng bo'lib qoladi hamda kublar qisqargan holatda bizda misolning javobi 8 chiqadi va agar siz mana bu yerdagi minus 1 ga 8 ni ko'paytiradigan bo'lsangiz misolning javobi minus 8 chiqadi va ko'rib turgan bo'lsangiz biz misolni ishlab bo'ldik biz endi to'g'ri yoki noto'g'ri ishlaganligimizni tekshirib ko'rsak ham bo'ladi demak minus sakkiz ko'paytirilgan minus sakkiz ko'paytirilgan minus sakkiz minus sakkizni minus sakkizga ko'paytirsangiz misolning javobi oltmish to'rt bo'ladi ya'ni musbat son hamda musbat sonni yana minus sakkizga ko'paytirsangiz misolning javobi besh yuz o'nkki ikki bo'ladi va bu safar bizda manfiy son chiqadi hamda bizga misolning berilishi minus besh yuz o'n ikkining kub ildiz ostidan chiqarilishi edi misolning javobi minus sakkiz chiqar ekan va biz bo'ldik